Ko'chaga chiqmaydi, o'rtoqda ham yaxshi ko'rsa. Maryam, gul berdimi sanga Umar? Men kecha man bo'yam o'tirdim. Bo'yam? Voy, shu Umarni oldiga chiqishga bo'yamayotmiding? O'shaning uchun chiqmaydi. Ko'chaga bo'yanib chiqyapti-ku o'zi. O'rtoqlarini ham oldiga. Chiqmaydi. Maryam, gulini oldingmi? Nima deding keyin? O'sha guling qayerda hozir yoritib tashlayman. Berib qo'ydim. Sen Umarni yaxshi ko'rasanmi? Man ani kuni yaxshi ko'rmaydim. Endi yaxshi ko'raman. Ani kuni ham yaxshi ko'rardi. Tog'da, tog'da tansib tushgandi. O'shanda yig'lab kirib ketgandim. Sizdami xafa bo'lib? Ha, esimda. Nima qilibdi lekin o'rtog'i-ku. Yo'q. Bu ham Umarni o'rtog'i. Aram qiz bola bilan o'g'il bola o'rtoq bo'lmaydi, o'g'il bola bilan o'g'il bola o'rtoq bo'ladi. Qiz Adam ketdi. Man adasiga yetib beraman buni, nima qilayotganlarini. Nima qilyapti? Ay, odamga o'xshab yashayapti. Yo'q, Umarni sevar ekan. Sevasanmi? Yaxshi ko'raman. Ana. Ay, yaxshi ko'ryapti ekan. Anaqa yaxshi ko'ryapti bilan anaqa sevish bir xil.